Taskinga, haj maqomi miskinga juma muborak bo'lsin. Har qadamda xislat bor, fazilatli fursat bor, jamoatda hikmat bor, juma muborak bo'lsin. 7 kunning sultoni juma muborak bo'lsin. Duo, zikr imkoni ayyom muborak bo'lsin. 7 kunning sultoni juma muborak bo'lsin. Duo, zikr imkoni ayyom muborak bo'lsin. Juma muborak bo'lsin, ayyom muborak bo'lsin. Ulug' kunning fayzidan ko'ngillar nurga to'lsin. Juma muborak bo'lsin, ayyom muborak bo'lsin.